Bo'ldi, ishlamayman. Men uchun akam ishlayapti, otam ishlayapti. Bechora otam men uchun hali ham ishlayveribdi. Bugun qo'lga oldim yana qog'oz va qalam. Yodga oldim faqat chekkanim alam. Guvoh bo'lganman men bariga shu dam. Men uchun hammasidan kechgan bu dadam. Bir kiyimni eskitib 3-4 yil kiygan. Menga esa har yil yangisin bergan. O'zi bir burda non bilan kuni o'tsa ham bizga o'sha shirin go'shtni yedirgan dadam. Yuzingiz kulsa ham ko'zingiz kulmas. Bizni baxtli qilardingiz, o'zingizni emas. Hech ham kasal holda ko'rmadim sizni. Sog'man deb ichidan ming dardni kechirgan dadam.